Срез dan keyin shox qo'ysangiz, tepadan gullaydi. Shox qo'ymasangiz, pastki shox qo'ymasangiz, gullamaydi. Gullamagan mana. Ko'rdingiz, ko'chada haligi ikkita. Tushundim. Uchinchi yiliga shoxi pishgandan keyin uchidan gullaydi. Ozgina ko'rsataman. O'zi eshigingiz tagidagilar FT ya. FT ishlar. Nega Menga ham shantonlar yo'g'on shanton bo'lgan? yoqadi. Menga ham shanton yoqadi. Ha, shanton endi bexavotir. Buni Rossiyani mana bu Qrim, Simferopol, o'sha Krasnodar tomonlarga shanton yuboramiz. Rossiyani janubi, lekin bizdan biroz qishi sovuq. Sovuqroq. Tushunarli. Siz o'sha sovuq uradigan yalangli joylarda bir yil asrab qolsa bo'ladi. Texnik срез qilingan, bo'yi 7 metr, 8 metr bo'lgan. Agar bahorga qoldiradigan bo'lsangiz, qishi bilan sovuq urib qo'ysa, uni yana срез qilish kerak. Uni yana kesib, yana o'stirsangiz, yana sovuq ursa, yana bo'lmaydi. O'shani bir yil olib o'tish uchun.